بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزسنا تطمقنا بزدرگا فرز قرگان. الله تعالى حمد سنة الله بوسن. رمضان آي كتلارنا بيدار اتقازمقنا بزدرگا سنت قرگان. رسول اكرم محمد مصطفى صلوات و سلام الله بوسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. عزيزلر، أولا سيزلرنا برچنگزنا خلقمزنا بيوك رمضان آيدا 12 oyni sultoni bo'lgan muborak bir dahada katta baxt saodat bilan shunday bir ko'rkam masjidni qurib bitirishi bilan uningga kirib Allohga ruku sajda qilib ibodatni boshlanishi bayrami bilan tabriklashga ijozat bergaysizlar. Albatta bu juda katta baxtdir. Ayniqsa Ramazon oyida bo'lishi baxt ustiga baxtdir. Alloh subhanahu va taoloning uylaridan bir uyni qurib, ixlos bilan oxiriga yetkazib, unga xalq bilan birgalikda kirib, namoz o'qib, tarovih o'qib, xatmi Qur'on qilish haqiqatan ilohiy bir in'omdir. Buyuk bir baxtdir. Bu yerda avvalgi masjid qulash arafasiga kelib qolganida juda ham xarob bo'lib qolganida shunda masjid ahllari hammalari Mo'minjon domlamizni rahbarliklarida, Akbarali hoji og'amizni jonkuyarliklari, bu yerdagi azizlarimizni hammalarini tavajjuhlari bilan bu qulash arafasida turgan masjidni yiqitib o'rniga yaxshi bir masjid qurish niyatida rasmiy doiralardan ruxsatlarni olib, hujjatlarni tayyorlashib, bu ishni boshlashdi. Asta-sekin, sabr bilan, bardosh bilan, chidam bilan, shoshilmasdan puxta ish qilib bordilar. Bu azizlarimizni barchalari o'zlariga yetgan har bir qiyinchilikni o'zlarini ko'ksilariga taqiladigan bir unvon sifatida qabul qilib oldilar. Xursandchilik bilan qabul qilib oldilar. Ana shu shaklda sekin-sekin bu masjid qad ko'tara boshladi. Xalqimiz hammasi qo'lidan kelgan ko'magini berdi. Xayr ehsonini taqdim qildi, xizmatini qildi. Me'morlarimiz, quruvchilarimiz, hamma xalq bir tan, bir jon bo'lib mana shu Allohning uyini barpo qilishda o'zini hissasini qo'shishda o'zlarini baxtiyor his qildilar. Ana asta-sekin kelib-kelib bugun siz bilan biz ko'rib turgan, ko'zimiz quvonib, qalbimiz quvonchga to'lib turgan, himmati baland insonlarni buyuk ijtihodlari, buyuk mehnatlarini samarasini ko'rib undan manfaatdor bo'lib turish baxtiga hammamizni sazovor qildi. Bu uzoq davom etgan qurilish albatta juda katta bir ajrli, savobli ishlar bo'ldi. Mo'minjon domlamizdan keyin yana domlalarimiz, mana Tohirjon domla, boshqalar u kishini ishlarini davom ettirishib, bugungi hozirgi go'zal bir holatga kelishiga sababchi bo'ldilar. Albatta bu Allohning uylaridan bir uy bo'lmuş buyuk masjid, barakotli masjid mazkur insonlarni, shu masjidni qurgan va unga hissa qo'shgan, ko'makdosh bo'lgan insonlarni Allohga bo'lgan iymonlarining belgisidir. Bu masjid o'sha birodarlarimizni oxirat kunidan bo'lgan umidvorliklarining belgisidir. Namoz o'qib, zakot berib, Allohdan o'zga hech kimdan qo'rqmay yurishlarining belgisidir. Alloh taolo
masjidni obod qilganlarni Qur'oni Karimda xuddi shunday baholagan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. البتة الله من مسجدنا كم الله كإيمان كيلترسا آخرت كنك إيمان كيلترسا نمازنا قايم قلسا زكاتنا أدا قلسا والله تن أزغى هش كمدن قرقمسا آباد قلور دده. Ana shu shaklda bu masjid obod bo'ldi, barpo bo'ldi. Hozir siz bilan biz ko'rib turgan go'zal shaklga keldi. Bu masjid ibodatxona. Allohga namoz o'qish, zikr qilish, qiroati Qur'on, xatmi Qur'on va boshqalar bilan birga bugungi kunda xalqimizni islomiy me'morchilik obidalaridan bir obidasiga, go'zal bir namunasiga aylanib hammani ko'zini quvontirib turibdi. Albatta bu ishni olib borgan insonlar, shu darajaga keltirgan azizlarni hammalarini bu matonatlari, qahramonliklari, buyuk ijtihodlarining samarasidir. Bu azizlarimiz faqat Allohning roziligi uchun xizmat qildilar va mukofotni faqat Allohning o'zidangina kutadilar. Mukofot esa juda buyukdir. Mukofot nihoyatda ulkandir. Mana shu masjidda namoz o'qiladimi, zikr qilinadimi, Qur'onni qiroati bo'ladimi, yana nima bo'lsa, hammasini savobidan bular sherik. Eng buyuk mukofot esa qiyomat kunida bo'ladi. U mukofotni Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning o'zlari e'lon qilganlar. Muborak hadislarida u zoti barakot alayhissalotu vassalom marhamat qiladilar. Man bana lillahi baytan banallohu lahu qasran fil janna. Kim Alloh uchun bir uy qursa, masjid qursa, Alloh uning uchun jannatda bir qasr quradi. O'sha masjid so'zi kelgan. Masjid so'zi kelgan hadisda hadisni sharh qiluvchi ulamolar aytadiki, masjid so'zi bir odam sajda qilsa yetkulik joyini ham o'z ichiga oladi. Ya'ni bir odam, bitta odam namoz o'qib, sajda qilib, oxiriga yetkazadigan binoni qursa, bitta jannatda qasrga ega bo'lar ekan. Endi mana qilib minglab odamlar sajda qiladiganini qilganlarga qanday qasr beradi, Allohning o'zi biladi. Ana bu azizlarimiz ana shunday buyuk ishni oxiriga yetkazish arafasida turibdi. Juda katta bir mehnatni qildilar. Haligi aytganimizdek, uni samarasini faqat Alloh taoloning o'zidangina kutadi. Albatta biz bu azizlarimizni haqlariga duo qilarmiz. Mana shu ishni boshlaganlar, hujjatini qilganlar, rasmiy ishlarini tugatganlar, qurilishda ishtirok etganlar, moddiy yordam berganlar, mehnati bilan yordam berganlar, hammalariga Alloh taolo jannatdan qasrlarni qurib bersin. Albatta buni boshida turgan domlalarimiz, mana avval aytib o'tganlarim, Akbar al-Haji og'amiz, bu kishi alohida juda ham katta bir himmat bilan, g'ayrat bilan o'zini atrofiga odamlarni yig'ib juda katta bir ishlarni qilishdi. Alloh hammalarini mukofotlarini ko'paytirib bersin, o'zlarini sog'-salomat, tinch-omon qilsin, yana shunga o'xshash ishlarni ko'p qilib borishlarini nasib etsin. Bu hammamizni bayramimiz, bu hammamizni quvonchimiz, bu hammamizni saodatimiz, vaqtimiz. Mana shunday go'zal bu masjid hammamizga masjiddir, hammamizga ibodatxona, hammamizga faxr, e'zoz ramzi hisoblanadi. Alloh taolo bu amalni yuzaga chiqargan azizlarni hammalariga, hammalarini o'zi hifz himoyasida asrasin, xayr barakada va davom bo'lishlarini nasib qilsin. Yana bunga o'xshagan ulug' ishlarni qilib borishlarida Allohning o'zi yordamchi bo'lsin. Haligi aytganimdek, bizda mana shu ulamolarimiz, mehnatkashlarimiz o'ta kamtar insonlar hisoblanadi. O'zlari maqtanishmaydi, birovga aytishmaydi. Uzoq vaqt chidam bilan, bardosh bilan ishlashib keldi. Hech qanday shikoyat yo'q. Hammasi shukrdan iborat.
bana hazır ham hiç nesini görmegendek duruşuptu. Allah hayırlarını versin, lakin Allah görüp duruptu. Allah bilip duruptu. Allah hesap kitabını kılıp duruptu. Ve mükafatını beredigen zat özüdür. Allah özü bulup bu azizlerimizge ülken mükafatlarını ata kılsın. Bu mescidini daimi Allah'ın zikri bilen abad buladigen, ibadet bilen abad buladigen, köpçülükünü baktığa, saadetine, hayrına, berekesine sebep buladigen Allah'ın bir uyu buluşunu nasip etsin. Elbette Ramazan ayı büyük aylığı itibariyle marifi sohbetlerimiz demek orası işte, bu aydaki kılınan asası işlerimizden biri. Hazır geçe biz Allah'ın zikri ile kalpler aram tapır sallahası aslında Türküm sohbetlerini kılıp geliyemiz. Keçeki geplerimiz Şam'dan keyingi okuladığın nafil namazlar yani doğrusu da bugün de. Ana endi o'sha kechirganda ha shomdan keyin bo'lsin, ha kutondan keyin bo'lsin, surayi mulkni o'qish ham naqshbandiya tariqatini virdlaridan biri virddir ta'kidlangan. Kim imkonini topsa, shu muborak surani har kuni, ha shomdan keyin bo'lsin, ha kutondan keyin bo'lsin, o'qib qo'ysa juda ulug' ish qilgan bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam bu mübarek surenin fazlı hakkında bir kança hadisler aitkenler. Şunlardan biri de aitabilirler ki, Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. 30 ayetten ibaret. Mulk suresi. Şu sure beni ümmetimden her bir insanın kalbinde buluşunu isterdim dediler. Muhammed ümmetinin her birinin kalbinde buluşunu, şu surenin yattan duruşunu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam arzu qilganlar. O'zlari ta'kidlangan sahih hadislarda aytilishicha surayi mulkni o'qimasdan uxlamaganlar. Taborak surasini o'qimasdan uxlamaganlar. Hadislarda, sahih hadislarda keladi, bir inson safarda uzoq yurib, kechasi charchab bir yerda to'xtab o'ziga bir yotoq tayyorlab, ustini yopib, boshqa qilib yotibdi. Uxlash uchun charchagan, qorong'i bo'lgan. Yotsa, quloqiga yer tagidan Taborak surasini ovozi kelyapti. Bir inson Taborak surasini o'qiyapti, yotgan odamni quloqiga yer tagidan chiqyapti. Hayron bo'ldi haligi odam. Ertalab turib qarasa, bilmasdan qabrni ustiga yotib olgan ekan. Ya'ni boshini qabrni masiga qo'ygan ekan. Qorong'ida ko'rmagan. Hayron bo'lib Rasul akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga borib aytdilar haligi gapni. Ha dedilar, to'g'ri dedilar. Bu oya, bu Qur'on, bu sura munjiya, najot beruvchi sura. Qabr egalariga najot beradi. Shuning uchun biz hamma dafn marosimlarida mayyitni ko'mib bo'lgandan keyin xuddi shu surani o'qiladi. Umid nima? Haligi hadisga binoan najot bersin. Ana shuning uchun bu surani o'qishga ta'kid ko'p. Ko'p odamlar qiziqqan, mashoyixlar aytgan va ko'pchilik qiladi. Hozirgacha bilmaganlar bo'lsa, imkonini topib shuni yo'lga qo'yib olsalar, ixtiyoriy, unaqa nimasi yo'q. O'qimasa hech qanaqa kamchilik yoki itob yoki bir gunoh bo'ladi degan gap yo'q. O'zini fazlini oshirish uchun haligi barakotlardan menga ham nasibador bo'lishni nasib qilsin degan ma'noda bo'lsa, marhamat. Endi bu yerda mashoyixlarimiz Naqshbandiya tariqasida kelmagan yana bir gap bor. Lekin hadislarda bor, ko'pchilik qilgan. Shu kechirganda har nimada rizq niyati bilan, rizq talabi niyati bilan Voqi'a surasini o'qish. Rasululloh alayhissalotu vasallam buni ham o'sha Voqi'a surasini o'qishni ko'p ta'kidlaganlar. Shundan sahobalarning davrlarida yo'q Voqi'a surasi rizq surasi degan gap tarqagan. Hamma rizq niyatida, tilagida shu surani niyat bilan o'qishni odat qilishga o'rganganlar doim o'qishib yurgan. Bu sura haqida ham bir qancha
hadisi şeriflər var. O'sha rivoyatlardan birida aytadilarki, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, buyuk sahobiy, eng katta sahobiylardan, eng ulug' zotlardan biri bemor bo'lib qoldilar. Bemorlik bir oz og'irligi xabari bo'lgandan keyin o'sha vaqtdagi musulmonlarning boshlig'i Hazrati Usmon ibn Affon Xalifatul Muslimin radhiyallohu anhu bemorni ko'rgani keldilar. Kelib o'tirib salom alaykdan so'ng nima shikoyating bor deb Abdulloh ibn Mas'uddan so'radilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Hazrati Usmonga gunohlarimdan shikoyatim bor. Jonim og'riyapti, uyarim o'g'irlayapti emas, gunohlarimdan shikoyatim bor. Hazrati Usmon tabib saqirtiray dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud tabibni o'zi meni kasal qildi dedilar. Ya'ni Alloh bu dardni menga Alloh berdi. Sabr qilaman. Unaqa bo'lsa senga bir moddiy yordam bo'lsin, ato aytay. Yo'q, menga uni keragi yo'q. Rahmat. Senga kerak bo'lmasa, oilangga, farzandlaringga kerak bo'lar. Yo'q, ularga ham kerak bo'lmaydi. Mani 5 ta qizim bor. 5 o'g'ilga Voqiya surasini yodlatib qo'yganman. Shuni o'zi yetadi. Rasul akram alayhisolatu vasallam Qur'onda bir sura bor, Voqiya surasi. Shu sura ummatimdan har birini qalbida bo'lishini xohlardim deganlar. Ana, mana shu rivoyatlar asosida odamlar o'zlari rahmat qilib, demak, shijoat qilib, mana shu surani o'qishni o'zlariga ep ko'radilar. O'zimizning tajribada 2 yil oldin bir birodar shu nimani qilib eshitgan ekan, o'qigan ekan, shuni ta'sirida yaxshi bo'lgan ekan, yozganingiz, aytganingiz ko'pchilik o'qib qoldi. Ha, yaxshi. Bizi bir tanish oila deydi, iqtisodiy jihatdan biroz qiynalib qolib, oilani rahbari Rossiyaga borsammikan, u yerga borib ishlab kelsammikan deb bir maslahat so'radi mendan. Maslahat so'rovdi, u ham bo'ladi, lekin ungacha ursiz shu niyat bilan Voqiya surasini kechqurun o'qib turinglar oila bilan. Ajab emas, Alloh bir yo'l berar deb aytdim deydi. Haligi odam xo'p deb borib o'qib oila bilan o'qishib tursa eshik taqillabdi. Chiqsa bir odam, notanish odam, biz shunaqa bir shirinliklar ishlab chiqaryotgandik. Shularni o'rashga odam kerak, sizlar bizga yordam bermaysizlarmi? Haqiqatni yaxshilab beramiz, deyapti. Bo'pti. Ular uyga olib kelib berar ekan. Xo'p deb o'shundan boshladik, keyin hozir yaxshi bo'lib ketdi bular, deyapti. Ya'ni Alloh qabul qilib qolsa o'ziga oson. O'ziga oson. Undan keyin mashoyixlarimiz aytadiki, yotishdan oldin. Kechasi turib namoz o'qimaydiganlarning oxirgi namozi bitir bo'lishi kerak. O'qiydiganlar 4 rakatni o'qib yotadi. Yana turib tahajjudni o'qib, oxirida vitrni o'qiydi. Ana mana shuni ham e'tiborga olish kerak. Kechasi turmaydigan odamlarning oxirgi namozi uyqudan oldin vitr namozi bo'lishi kerak. Ana shu sunnatga muvofiq Rasul akram alayhissalatu vasallamni qilgan ishlariga muvofiq bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu masjidimizni hammamizga muborak qilsin. Xayrli, barakotli bo'lishini nasib etsin. O'ziga doimiy ravishda ixlos bilan ibodat bo'ladigan, taqvoga sabab bo'ladigan, ma'rifatga sabab bo'ladigan, mu'min musulmonlarning birligi, tinchligi, hamkorligiga sabab bo'ladigan Allohning uyi bo'lishini nasib etsin. Bu masjidni qurishda tashabbuskor bo'lgan, ish qilgan, mol pul sarflagan, himmat qilgan, g'ayrat qilgan, qo'lidan kelganini yordam bergan har bir insonga Alloh taolo qiyomat kunida jannatdan qasrlarni qurib bersin, bu dunyodagi hayotlarini barakotli qilsin, undan keyin yana shunga o'xshagan ko'plab ishlarni qilib borishlarini nasib etsin. Bu yerda qo'l ko'tarib duo qilib turgan azizlarni Allohning zokir bandalaridan, Allohning solih bandalaridan bo'lib,
qalblari pokizalanib, qalblarida Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga joy qolmaydigan, hozirgi aytilgan nafl ibodatlarni ixlos bilan bajarib, Allohga qurbat hosil qiladigan bandalardan bo'lishlarini nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.